O'zbekiston Respublikasi Prezidenti tashabbusi bilan yurtimizda 30-iyul Xalqlar do'stligi kuni sifatida nishonlanmoqda. Millatlararo munosabatlar va xorijiy mamlakatlar bilan do'stlik aloqalari qo'mitasi qator vazirlik va tashkilotlar bilan hamkorlikda joriy yilning 27-30-iyul kunlari mamlakatimiz bo'ylab do'stlik festivalini o'tkazadilar. Festival doirasida Toshkent shahri va respublikamizning barcha hududlaridagi nufuzli tomosha maydonlari hamda so'lim xiyobonlari va bog'larda turli madaniy, ma'naviy, ma'rifiy, ilmiy, amaliy kabi bayramona tadbirlar o'tkaziladi. Ushbu tashabbusni siz ham biz bilan birga qo'llab-quvvatlang. Kuzatib boring. Festival ishtirokchisiga aylaning. Do'stlik ko'priklari mustahkam bo'lsin. Shu kunlarda yurtimizda 30-iyul xalqaro do'stlik kuni munosabati bilan do'stlik haftaligi va do'stlik xalqaro forum festivali ko'tarinki ruhda o'tkazilmoqda. Bu tadbirlarni o'tkazishdan ko'zlangan asosiy maqsad hozirgi kunda jamiyatda millatlararo totuvlik, diniy bag'rikenglik muhitini mustahkamlash, xorijdagi vatandoshlar bilan muntazam munosabatlarni yo'lga qo'yish, jahon hamjamiyati bilan do'stona aloqalarni kuchaytirishdir. Markaziy Osiyo mamlakatlari o'rtasida ahillik, o'zaro ishonch xalq diplomatiyasi yordamida xorijiy mamlakatlar bilan madaniy gumanitar aloqalarni mustahkamlash, yurtimizda yashab kelayotgan barcha millat va elat vakillarining milliy urf-odat, an'ana va qadriyatlarini asrab-avaylashdir. Do'stlik festivali doirasida bugun poytaxtimizda xalqlar do'stligini mustahkamlashda xalq diplomatiyasining o'rni mavzusida xalqaro konferensiyaning rasmiy ochilish marosimi o'tkazildi. Tadbirda vazirliklar, idoralararo tashkilotlar vakillari, xorijdagi vatandoshlar, mamlakatimizda akkreditatsiyadan o'tgan xalqaro tashkilotlar va diplomatik korpus vakillari, jamoat birlashmalari, do'stlik jamiyatlari, milliy madaniy markazlar, Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi va ommaviy axborot vositalari xodimlari ishtirok etishdi. Bu xalqaro konferensiyaning ham mavzusi juda ham barcha mintaqamiz uchun, qolaversa butun mamlakatlarimiz uchun juda ham dolzarb va muhim mavzuda tashkil etilgan. Bu xalqlar do'stligini mustahkamlashda xalq diplomatiyasining o'rni deb nomlangan. Albatta, bu xalq diplomatiyasi deganda davlat diplomatiyasiga tayangan holda ikki do'st mamlakatlar yoki bir qator mamlakatlar orasida do'stlik aloqalarini rivojlantirishga harakat qiladigan, ularni mustahkamlovchi bir vosita hisoblanadi. 30 dan ortiq ishtirokchi taklif qilingan. O'tgan yilga qaraganda faqat Markaziy Osiyo mamlakatlari bo'lsa, bu yil bu geografiyasini biz sal kengaytirdik. Hurmatli prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev tomonidan bu nafaqat bu mamlakatimizda istiqomat qilayotgan turli millat va elat vakillariga qolaversa, mana xorijda istiqomat qilayotgan vatandoshlarimiz ham alohida e'tibor qaratilmoqda. Bugun tushlikdan keyin bu shobalarga bo'lingan holda vatandoshlarimiz uchun alohida seminarlar tashkil etiladi. Mana bugungi tadbirda ishtirok etayotgan vatandoshlarimiz bizadagi O'zbekistonimizda olib borayotgan islohotlarni ko'rib, ijobiy o'zgarishlar to'g'risida o'zlari ko'rib guvohi bo'lib, albatta o'zlari yashaydigan istiqomat qiladigan vatanlarga borib vatandoshlarimizga yetkazadi. Konferensiyada xorijiy mamlakatlardan Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Turkmaniston, Rossiya, Xitoy, Estoniya kabi davlatlardan yetakchi ekspertlar, xalqaro va mintaqaviy tashkilotlar fuqarolik jamiyati institutlari mutaxassislari ishtirok etishdi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining qaroriga binoan O'zbekiston Respublikasida xalqlar do'stligi haftaligi ana 3 yildan buyon o'tkazib kelinmoqda. Bir hafta davomida oynayi jahon orqali ommaviy axborot vositalari orqali guvoh bo'lib kelayotirmiz va ko'rayotirmiz. Hududlarda, viloyatlarda, shaharlarda turfa etnos vakillari, ya'ni turfa millat vakillari o'zlarini tili, madaniyati va an'analarini rivojlantirish borasida tadbirlar o'tkazmoqda. Ma'ruza davomida biz Qozog'iston hamda O'zbekiston orasidagi yaxshi qo'shnichilik aloqalarini, qolaversa savdo-sotiqni 5 milliard dollarga chiqarish borasida ish yuritayotganligi, shuningdek bizni Qozog'iston O'zbeklari do'stlik hamjamiyati hamda mana shu millatlararo munosabatlar va xorijiy davlatlardagi do'stlik aloqalari qo'mitasi bilan qolaversa Shanghay hamkorlik tashkilotini mana O'zbekistondagi xalq diplomatiyasi markazi bilan olib borayotgan ishlarimizni bugun aytib o'tamiz. Biz uchun eng avvalo bugungi kunda millatlararo munosabatlarni yaxshilanishi, qaraversa xalqaro darajadagi tinchlikni barqarorligi bu birinchi navbatda. Sababi biz Qozog'iston Respublikasida ham qo'shning tinch, sen tinch deb qo'shnilarimizga faqat yaxshilik,
tarafdorimiz va yaxshilikni tilab qolamiz. Mana bugun Qirg'izistondagi Qirg'iziston va O'zbekiston do'stligining yana bir asosini bir mustahkamlashga qaratilgan bir konferensiyaga qatnashib turganimizdan juda xursandmiz. Bunga taklif qilingan uchun O'zbekistonning mas'ullariga alohida Qirg'iziston tomonidan rahmat aytamiz. Mana Qirg'iziston O'zbekiston 1000 yillik do'stligini bir asosiy bir qadamlari deb shu 30 yildan buyog'ini ayta olamiz. Yaqinda bo'layotgan narsalarni aytsam, yaqinda mana Qirg'iziston O'zbekistonga faqat ID karta, kichkina pasport bilan o'tishga qo'yilgan bir qadam ham bizni Qirg'izistonlik o'zbeklar uchun, nafaqat o'zbeklar uchun, qirg'iz va boshqa millatlar uchun juda katta bir yangilik bo'ldi. Bu ikki davlat o'rtasida bo'layotgan to'g'ri siyosat olib borilayotgan bir yaqqol dalili. Qirg'izistonda undan tashqari O'sh shahrini Qoq markazida O'zbekiston tomonidan yaratib berilgan 100% ta'minlab berilgan Bobur teatrini ham ayta olamiz. Yaqinda buni ochilishlari bo'ldi. Bu teatrni rekonstruksiya qilishda O'zbekiston uni 100% xarajatlarini qoplab berdi. Bu ham biz uchun qirg'iz xalqi uchun, o'zbek xalqi uchun bir katta yangilik bo'ldi. Bunaqa ishlar juda ko'p savdo, turizm tarmoqlarida, mana bilim sohasida katta o'zgarishlar bo'lyapti va bunda davomli bo'lishini xohlaymiz. Bunaqa konferensiyalar bo'lishi nafaqat qirg'iz o'zbek, butun dunyo millatlarini birdamlik yo'lida qilayotgan O'zbekistonni bir katta bizga berilayotgan ishonchi, bir yangi ishlardagi yo'nalishlardagi katta bir yutuqlari deb bilamiz. Xalqaro konferensiyada so'z olganlar O'zbekiston Respublikasining millatlararo munosabatlar va xorijiy mamlakatlar bilan do'stlik aloqalari yo'nalishidagi islohotlari mazmun mohiyatini keng jamoatchilikka va jahon hamjamiyatiga yetkazish, dunyo mamlakatlari, shu jumladan Markaziy Osiyo davlatlari bilan samimiy do'stlik va ahillik, qo'shnichilik tamoyillariga asoslangan munosabatlarni rivojlantirish va mustahkamlash ishlari yaxshi yo'lga qo'yilganligini ta'kidlashdi. Bugungi konferensiyada Tojikistondagi So'g' viloyati O'zbeklar jamiyati rahbari sifatida ishtirok etyapman. Ikki xalqning do'stligini mustahkamlash uchun ham juda ham katta bir ahamiyat kasb etadi degan umiddaman. Ikki davlat o'rtasidagi munosabatlar, hamkorliklarni yana ham mustahkamlanib borayotganini biz guvohi bo'lib turibmiz. Ikki davlatning oqil sarvarlari olib bo'layotgan oqilona siyosatni bugungi samarasini biz mana shu bugungi konferensiya ishida ham ko'ryapmiz. Men o'ylaymanki, bugungi kunda ishtirok etayotgan faqatgina O'rta Osiyo mamlakatlari va undan 25 dan ortiq davlatlardan ishtirok etayotgan vakillar o'rtasidagi yana ham hamkorliklarni mustahkamlash uchun mana shu konferensiya katta bir ahamiyat kasb etadi degan umiddaman va o'ylaymanki, xalqlarimiz o'rtasidagi do'stlikni mustahkamlash uchun mana shunday jamiyatlar, markazlarni tashkil bo'lishi bu yana ham mana shu olib borilayotgan siyosatning samarasidir. Va bugungi kunda mana biz O'zbekistondagi yangi O'zbekiston siyosatida O'zbekistondan tashqaridagi bo'lgan o'zbeklarga ham e'tibor juda ham kishini hayajonlantiradi va biz bundan mana shunday e'tibordan juda ham xursandmiz. Haqiqatan Turkmaniston bilan O'zbekistonning arasidagi siyosiy, iqtisodiy mendan o'g'irlar bo'yicha qatnashiqlar yil sayin kengayar, chunglashar, yayvonlanar. Albatta, buning yali ikki yurtning do'stlikli yurtning arasidagi baxtli xizmatdoshlikning xos hem iqtivorli o'stirilmagini bizning Turkmaniston davlatimizning hurmatli prezidenti Serdar Berdimuhammedovning, O'zbekiston Respublikasining hurmatli prezidenti Shavkat Mirziyoyevning qat'iy bir ulu shaxsiy qo'shantlar va chunki ularning arasida dinga bir siyosiy yo'lboshlarning arasida deyildi esam ikki sani dog'on do'stlik davlatining bir xos yaqin bir berak-beraga tushunishib ishlayan bir milliy liderlarning qatnashiqlari emala keldi. Elbette şu günkü geçirilen festival yani halkların dostluğunun bir östürülmeğinde milli diplomatiyanın orni adlı bir halkara forum Özbekistan Respublikası'nın Medeniyet Ministerliğinin yanındaki milletara katlaşıkları hem de dostluk, doğalluğu östürmek var da komitiyenin yolbaşlığında geçirilen. Xalqaro konferensiyaning asosiy maqsadi Markaziy Osiyo mamlakatlarining millatlararo totuvlikni ta'minlash borasidagi axborot va ilmiy salohiyatini birlashtirish, madaniyatlarini namoyish etish va yaqinlashtirishdir. Bundan tashqari, kelgusida Markaziy Osiyo mamlakatlari o'rtasida o'zaro faol va mustahkam yaxshi qo'shnichilik, do'stlik
ishonch muhitini saqlashga hamda O'zbekiston xalq diplomatiyasi asosida chet eldagi vatandoshlarimiz bilan muntazam munosabatlarni yo'lga qo'yish, xorijiy mamlakatlar bilan do'stona munosabatlar va madaniy-ma'rifiy aloqalarni mustahkamlash orqali O'zbekistonda yashab kelayotgan barcha millat va elat vakillarining tarixi, madaniyati, ma'naviy qadriyatlari, milliy an'analari va urf-odatlarini saqlash har tomonlama rivojlantirishdir. Qanday festivallar, qanday anjumanlar bo'lyapti? Bu barchasi bizni, O'zbekistonimizni tinchliksevar, tinchlikparvarligi, do'stona ruhdagi olib borayotgan siyosatini ifodasi deb bilamiz. Hozir mana anjumanimiz mehmonlari albatta bizni ko'p millatlarimiz, 130 dan ortiq millatlarimiz vakillari mana shu yerda jamul-jam bo'lishgan. Aziz mehmonlarimiz, uzoqdan va yaqindan kelgan mehmonlarimiz, Markaziy Osiyo davlatlari, mana Rossiya, umuman Yevrosiyo mintaqasidan kelgan mehmonlarimiz, uzoq va yaqin do'stlarimiz, uzoqdan mana Yevropa davlatlaridan kelgan mehmonlarimizni ham ko'rib turibmiz. Bugun O'zbekiston ochiq, ko'p qirrali, pragmatik va o'zaro manfaatli tashqi siyosatni olib boryapti. Bu tashqi siyosatimiz bizning ichki siyosatimizning uzviy davomi sifatida butun dunyoda namoyon bo'lyapti va buni bugun xalqaro hamjamiyat e'tirof etyapti. So'nggi yillarda O'zbekistonda bo'layotgan o'zgarishlar, Markaziy Osiyo mintaqasida bo'layotgan o'zgarishlar va global miqyosda O'zbekistonni bo'y cho'zishi avvalo bu so'nggi yillarda olib borilayotgan tashqi siyosatning ifodasi. Mamlakatimizda millatlararo totuvlik va diniy bag'rikenglik yo'nalishida olib borilayotgan oqilona siyosat bugungi kunda jahon hamjamiyati tomonidan tan olinganligi barchamizga faxr va g'urur uyg'otadi. Bu esa o'z navbatida yurt tinchligi va taraqqiyotiga, madaniyat va yurtimizni turli millat va elat vakillari jam bo'lgan katta bir oilaga qiyoslasak mubolag'a bo'lmaydi. Я здесь второй раз. Я заглавляю македонскую делегацию. Мы уже основали организацию Македонско-Российского общества для сотрудничества. Уже она существует полгода. Я перед почти год был первый раз в Узбекистане. Мне очень понравилось. И хотел бы, чтобы Македония и Узбекистан имели близкие отношения. В том направлении мы хотим сделать и Македонско-Узбекистанскую торговую палату. И надеюсь, что это основание будет тоже быстро. И поэтому думаю, что с этой торговой палаты будет и кроме культурных и образовательных связей, улучшиться и экономические связи. Konferensiyada taniqli mahalliy va xorijlik olim ekspertlar tomonidan bugungi kunda murakkab davrda bunday konferensiyaning tashkil qilinishi, Markaziy Osiyo davlatlari bilan do'stlik, o'zaro manfaatdorlik va yaxshi qo'shnichilik tamoyillariga asoslangan munosabatlarni rivojlantirish va mustahkamlashga hissa qo'shishi e'tirof etildi. 2017-yilda Shanghay hamkorlik tashkilotining Ostona shahrida bo'lib o'tgan sammitida prezidentimiz ilk bor ishtirok etganlar va aynan mana shu sammitda tashkilotga a'zo davlatlarda xalq diplomatiya institutlarini joriy etish, ular doirasida muntazam turli tadbirlarni o'tkazish mamlakatlar o'rtasidagi o'zaro ishonchni mustahkamlash to'g'risida aynan bu tashabbus ilgari surilgan edi. Mana oxirgi 5 yilda O'zbekistonda Shanghay hamkorlik tashkilotining xalq diplomatiyasi markazi o'zining faoliyatini yuritib kelmoqda. Oxirgi yillarda nafaqat biz yurtimizda, balki tashkilotga a'zo boshqa davlatlarda ham xalq diplomatiyasi institutlari asta-sekin tashkil etib borilyapti va bu borada O'zbekistonni mana shu sohada erishgan yutuqlardan o'rganib, bizning markazimiz modeli asosida turli davlatlarda ham xalq diplomatiyasi institutlari ochilyapti. Endi mana shu institutlar bilan birgalikda hamkorlik qilish, ular bilan o'zaro tadbirlarni muvofiqlashtirish, yoshlar o'rtasida xalq diplomatiyasi targ'ib qilishligi kabi muhim mavzular va vazifalar bizning oldimizda turibdi.
Konferensiyaning yalpi majlisida O'zbekiston tashqi siyosatida mintaqa mamlakatlari bilan ishonchli munosabatlar va ochiq muloqotni mustahkamlash bo'yicha erishilgan yutuqlar to'g'risida ma'ruzalar tinglandi. Xalqaro konferensiya shobalarga bo'lingan holda davom etdi. Birodar shaharlar aloqalari zamonaviy davlatlararo munosabatlarning timsoli. Xalq diplomatiyasining rivojlanishida xorijdagi vatandoshlarning o'rni mavzularida ma'ruzalar tinglandi. Bugungi anjumanda qatnashib, mana shu 12 davlatdan kelgan do'stlarimiz, birodarlarimizni ko'rib, ularning chehrasidagi o'sha xursandchilikni ko'rib juda ham mamnun bo'ldim. Albatta, ularning safida vatandoshlarimiz ham bor. Mana shu xalqlar do'stligi bayrami O'zbekistonda keng nishonlanib kelayotgandan biri, barcha tadbirlarda mana shu vatandoshlarimiz, birodarlarimiz qatnashib kelmoqda. Albatta, mana shu O'zbekiston umumiy uyimiz shiori, qolaversa O'zbekiston ko'p millatli, mana shu har bitta millatni mana shu millatlararo qo'mitasida o'zini bir markazi borligi, mana shu bayramlarda birgalikda nishonlanib borayotganimiz bu bag'ri kenglikning bir alomati hisoblanadi. Shu bois mana shu muhtaram prezidentimizning olib borayotgan oqilona siyosatlari tufayli mana shu qo'shni davlatlar bilan barcha masalalar, jumladan eng asosiy mana shu chegara masalalari mana hal bo'ldi. Tojikistondagi respublikasidagi o'sha vatandoshlarimiz, birodarlarimiz mana Toshkent shahrida, boshqa viloyatlarda ko'p Tojikiston nomeridagi avtomobillarni ko'rib, ular turist bo'lib kelishlari, mana shu oqimlar, mana shu jana Qozog'iston respublikasi ham shu jumladan. Bularni barchasi mana shu bag'ri kenglik, bir do'stlikning bir yaqqol namoyon bo'lib misol bo'lib turibdi. Biz mana O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi va millatlararo munosabatlar va xorijiy mamlakatlar bilan do'stlik aloqalari qo'mitasi. Adabiy do'stlik, abadiy do'stlik, qardosh xalqlar yozuvchi va shoirlarining asarlari ko'rgazmasi bo'lib o'tdi. Tadbirda turli xalq yozuvchi va shoirlari bilan uchrashuvlar ham tashkil etildi. Mazkur uchrashuvdan ko'zlangan maqsad yoshlarni qardosh xalqlar adabiyoti bilan yaqindan tanishtirish, ularni milliy va umuminsoniy qadriyatlarga sodiqlik ruhida tarbiyalash, diniy bag'rikenglik va millatlararo totuvlikni mustahkamlashdan iborat. Mazkur ko'rgazmada qardosh xalqlar yozuvchi va shoirlarining 50dan ortiq asarlari namoyish etildi. 30-iyul Xalqlar do'stligi kuni munosabati bilan O'zbekiston yozuvchilar uyushmasida juda katta mushoira kechasi bo'lyapti. Adabiy kecha bo'lyapti. 130dan ortiq millat yashaydigan bu mamlakat buyuk mamlakat. Mana shu buyuk mamlakat buyuk O'zbekistonning xalqi deb qaralishi kerak hammasi. O'zbekiston yozuvchilar uyushmasida bugun mana tojiklar, qozoqlar, qirg'izlar, turkman va turli millatga mansub ijodkorlar bugun mana shu yozuvchilar uyushmasini anjumanlar zalida jam bo'lishgan. Ular o'zini tilida she'r o'qiydi. Qozoq shoiri o'zining qozoq tilida, tojik shoiri o'zining tojik tilida, turkman shoiri o'zining turkman tilida she'r o'qiydi, o'zini fikrlarini, mulohazalarini bildiradi. Do'stlik mana shu. Bir-biri bilan qadrdorlik mana shu. Men do'stlik degan gaplarni takror-takror aytishdan ko'ra biz qadrdonmiz. Biz bir-birimizni hurmat qilamiz. Biz bir-birimizni qadrlaymiz deyishni yaxshi ko'raman. Sababi bitta xalq bo'lib ketdik biz. Mana shu 130 millatga mansub O'zbekistonda yashayotgan o'zbekistonliklar hammasi shu vatan uchun, shu yurt uchun, shu yangi O'zbekiston uchun, yangi hayot uchun mehnat qilishadi, yangi hayot uchun ijod qilishadi. O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi turli millat vakillariga mansub ijodkorlarning ham asarlarini nashr etishni yo'lga qo'ygan. O'ylaymanki, mana bugun O'zbekiston yozuvchilar uyushmasida bo'layotgan adabiy anjuman, turli tillarda nashr qilingan kitoblar taqdimoti doirasida o'tayotgan bu adabiy badiiy kechamiz yana ham do'stligimizni mustahkamlashga, xalqlar do'stligini yana ham bir baland bosqichlarga ko'tarishga xizmat qiladi deb o'ylayman. Bu tadbirlar davlatimiz tomonidan barcha millatlar ravnaqi, millatlararo munosabatlarni mustahkamlash va rivojlantirish uchun teng sharoit va imkoniyatlar yaratishga qaratilgan milliy siyosatning namunasidir. Adabiyot degan bu hayot. Mana 10 yoshida Alisher Navoiyni bizning Abay mukammal uyrangan, mukammal ijtilo etgan. Fuzuli, Shamshi, Sayxali, Firdavsi, Sadiq,
Hoca Hafız Muhammed'si medet bir yaşağı faryattı. Ana edebiyatının hayati gapları şun gaplardan hamması da hayatının turlu sözler gaplar yatadı. Mesela ben şiir okuyacağım bolsam kuntusa nurgaşadı aydan dağı jarlı jaksı deydeken kayırım yok baydan dağı tulpardın tohumunun tulumu var belgili at bolu taydan dağı aldağa artta ene jetip tursa jigitke olbur kurar sayman dağı yegen bar törtev tüber törge çıkar törün söl bakıpsın aynalganı ağılda altı kısı ala bolsa düşmanga anık kul bol baylanbağı kevirev sel vakıtka mas buladı şabaktay şalpıldağın kayrengdağı adamdık iyisindir jürtansasın ne gerek kurgarını maylanganı. Aslini olganda do'stga sadoqat, birdamlik kabi ezgu tuyg'ular xalqimiz orasida qadriyat darajasiga ko'tarilgan. Azal-azaldan ota-bobolarimizning o'g'itlarida, maqol va hikoyatlarida, shuningdek shoir va donishmandlarimizning asarlarida do'stlik tuyg'usi ulug'langan. Ta'bir joiz bo'lsa, bunday dunyoqarash asrlar davomida qon-qonimizga singib ketgan. Bir so'z bilan aytganda, xalqimiz azaldan ardoqlangan do'stlik maqsadlarini mushtarak etuvchi tinchlikni ta'minlovchi rishta. Xalqaro do'stlik kunining keng miqyosda nishonlanishi bu rishtani yanada mustahkamlashga xizmat qiladi. Bu yilgi bayramlar alohida bir yana kayfiyatda o'tyapti. Biz shuni guvohi bo'lyapmiz. Uchrashuvlar yozuvchilar bilan, san'at ahli bilan, xalq bilan hududlarda bo'layotgan uchrashuvlar nihoyatda yildan yilga bu yaxshilanib boryapti, go'zallashib boryapti va yangicha ohang kasb qilyapti. Chunki yangi O'zbekistonni qurishda albatta biz hamma sohada yangilik qilishimiz kerak bo'lsa, demak mana shu sohada ham o'zimizni mana shu qilayotgan yangiligimiz, islohotlarimizni xalqimiz yaqqol sezib turibdi. Globallashuv davrida dunyoda bo'layotgan o'zgarishlarni bu yaqin atrofda bo'layotgan mojarolarni hisobga oladigan bo'lsak, do'stlik degan so'z, o'zaro birlik degan so'z qadri yanada ming barobar oshadi. Shuning uchun biz shu do'stlikni qadriga yetishimiz kerak. Ayniqsa, mana Markaziy Osiyo davlatlarining birligi. Biz O'zbekistonda yashayotgan tojiklar hozir Tojikiston bilan bemalol bordi-keldi aloqalarni tiklayapmiz. Jumladan bizi Jizzax viloyat Tojik milliy madaniy markazi bu yil mana shu kitobni Tojikistonlik Sug'd viloyati ijodkorlari bilan hamkorlikda ham Jizzax viloyati va ham Sug'd viloyati ijodkorlarining asarlarini to'plab mana shunday bir bayoz chiqardik hamkorlikda va uni taqdimotini Toshkent shahrida yozuvchilar uyushmasida va Jizzax viloyatida keyin Sug'd viloyatida Xo'jand shahrida o'tkazdik. Bu ikkala xalqning, ikkala adabiyotning do'stligi. Xuddi bir Navoiy bilan Jomiy do'stligini bir go'yoki bir sahifasiga aylandi. Xalqimiz juda xursand bo'ldi. Buni O'zbekistondagi tojik maktablariga masalan tarqatdik. Mamlakatimizda turli millat yozuvchilari va shoirlari uchun keng imkoniyatlar yaratilgan. O'zbekiston zaminida necha ming yillardan buyon bir necha tillarda olimlar, shoirlar, adiblar ijod qilib kelishadi.